Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz musofirda yurgan birodarlar, sizlar mening Diyorim kanalini kuzatib bormoqdasiz. Sizlar bilan men, Muhriddin Muhammadjon o'g'li. Azizlar, bugun e'tiborlaringizga Moskvadan O'zbekistonga bo'ladigan aviabilet narxlarini e'tiborlaringizga havola etaman. Kimda kim bizdan sotib olmoqchi bo'lsa, mana shu ekranda ko'rib turgan WhatsApp nomerlariga bemalol murojaat qilsa ham bo'ladi. WhatsApp, Telegram, Imo hammasi bor. Bemalol murojaat qilsa ham bo'ladi, Xudo xohlasa. Xo'p, bundan tashqari kim граница qilib kelmoqchi bo'lsa, граница qilib kelgani ham arzon aviabiletlarimiz bor. Taksi xizmatlari ichida bo'ladi, Xudo xohlasa. Qani bo'lmasa, aviabilet narxlarini e'tiborlaringizga havola etaman. Moskvadan Toshkentga, azizlar, 10 yanvardan 31 yanvargacha 12 500 rubldan, 23 kilo bagaj, 8 kilo ручной, eng arzonlarini tanishtirishga harakat qilaman. Xo'p, Moskvadan Samarqandga, azizlar, 12 yanvardan 31 yanvarga qadar 12 ming rubldan, eng qimmati 13 500 rublgacha bor. 23 kilo bagajlilari bor, 32 kilo bagajlilari bor. Xo'p, Moskvadan Qarshiga 14 yanvardan 31 yanvarga qadar 13 500 rubldan, 23 kilo bagaj, 8 kilo ручной lar bilan bor. 10 kilo ручной lari bor, u boshqa kompaniya. Xo'p, Moskvadan Buxoro va Navoiyga, azizlar, narxi bir xil, 12 yanvardan 30 yanvarga qadar 12 500 rubldan, 23 kilo bagaj, 8 kilo ручной bilan. Xo'p, Moskvadan Urganch va Nukusga ham ularning narxlari bir xil. 12 yanvardan 31 yanvarga qadar 12 500 rubldan 11 ming rublgacha bor. 11 ming rublliklari Urganchga, Nukusga lekin 12 500 rubldan. 23 kilo bagaj, 8 kilo ручной bilan bor. Xo'p, Moskvadan Termizga, azizlar, Termiz постоянно qimmat yuradi, shuning uchun oyda oxiriga arzonroq bilet bor. 19 yanvardan 30 yanvargacha, xo'p, 13 500 rubldan 12 500 rublgacha bor. 23 kilo bagaj, 8 kilo ручной bilan. Xo'p, Moskvadan vodiyga, ya'ni Namangan va Farg'onaga, azizlar, Andijon sal qimmat, shuning uchun Namangan bilan Farg'onani aytyapman. 13 500 rubldan 12 500 rublgacha bor. 23 kilo bagaj, 8 kilo ручной bilan 12 yanvardan 31 yanvargacha bo'lyapti. Yana bir bor eslatib o'taman, kimda kim bizdan sotib olmoqchi bo'lsa, mana shu ekranda ko'rib turgan raqamlaringda WhatsApp, Telegram, Imo hamma nimalarimiz bor. Bemalol aloqaga chiqsa ham bo'ladi. Bundan tashqari kimda kim граница qilib kelmoqchi bo'lsa, граница qilib kelgani ham arzon aviabiletlarimiz bor, taksi xizmatlari ichida bo'ladi. Bemalol kanalimizga подписаться bo'lib, layk bosish esdan chiqmasin. Rossiyani boshqa shaharlaridan ham inshaalloh arzon biletlar qilib beraveramiz. Rossiyani boshqa shaharlaridan O'zbekistonga arzon biletlar qilib beraveramiz. Kimda qanaqa savol bo'lsa, kommentariyada yozinglar, WhatsApp orqali yozinglar, Telegram, Imo orqali yozinglar. Inshaalloh hammaga javob qaytarishga harakat qilamiz. Mana shu ekranda ko'rib turgan bizni nomerimiz bo'ladi. Xudo xohlasa, hammaga javob qaytarishga harakat qilamiz. Kanalimizga подписаться bo'lib, layk bosish esdan chiqmasin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.